Voy, bu katta munosabat ha. Bu yonib ketgan ichi, ina bu termostatni ichidan suv kelgan buni. Bu yerda. Buni ustiga tushganda yonib ketgan. Usta bor, yetdingiz buni. Bizerniki emas bu. Birovniki bu. Ha. Kun shu yerga olib borib kelib yuvardi bizerni. Biza Ariston do'kondan shunchaki xizmatlar tuzatib beraman. Yechimi ko'p buni. Dim naga girmasan tozasi bor. Sizlar ham shunday muammo bo'lsa, Aristonga murojaat qilsangiz, aynan san'at usta uzatib beradi, ko'zingizni qo'yadi. 190. Dim uzalmasa tozasi bor ana. Aslan olib ketaverasizlar. Sel bo'lgan bunga. Keluvdimi? Bo'lgandi bu 2 yil bo'lgandi ha. So'rab ko'raylik. Yil bo'ldi og'a. Ne, sarniga ham ketibdi aka, sarniga. Man nereye kiraman? Ya keling, do'konda hamma zapchast bor, keling mana. Любой narsani oyami ishlatsangizlar, shuni ahvolga kelib qoladi bu. Shuning uchun Ariston magazindan kelsangizlar, 5-6 yil garantiyamiz bor. 5-6 yil hammasi garantiyalar. Toshkentdan kelgan deysizlarmi, Xitoydan kelgan deysizlarmi, Yevropadan kelgan varianti deysizlarmi, hammasidan bor. Bemalol kelib Ariston magazinida litrina qarab xarid qilib, garantiyalarni olib ketsangizlar bo'ladi. Yetkazib berish xizmatimiz ham bor. Agar o'rnatmaga hech kim yo'q desangizlar, ustalarimiz ham bor. Договор qilsangizlar, borib o'rnatib beradilar garantiyalar.